Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. Mening ismim Anora. Bilganlar bilishadi, bilmaganlar uchun ozgina o'zimni tanishtirib o'taman. Oddiy fuqaroman, mana birinchidan. 3 bolani onasiman. 17 yildan buyon Koreyada yashab kelyapman. Bu voqeada o'zim ham ozgina qatnashganman. Nozima singlimizni yo'ntirgani borganman. Xolis inson bo'lib, insoniylik qilish uchun ro'za vaqtida bo'lgan, savob ish qilaydi. Ammo bu ish juda ham katta bo'lib ketdi. Buni hech qachon men unaqa ko'nglimga ham, hayolimga ham kelmagan edi. Ming afsuski, ko'p ishlar bo'lib ketdi. Uni plus tarafi, minus tarafi menga emas, muhokama qilish, hammasi mana qonun ichida birga shartnoma qilgan advokatlar yordami bilan hal qilyapmiz. Men o'rtada xolis inson bo'lib, shu Koreya davlatida uzoq vaqtdan beri yashab kelganim sabab, men ham aziz ota-onamga aziz farzand bo'lganim uchun, men ham qiz bo'lganim uchun va 3 bolani o'g'illi onasi bo'lganim uchun xolis xolamlarga bir insoniylik qilish maqsadida chiqib yordam beryapman. Yosh katta inson, yosh kichkina bo'lsin, katta bo'lsin, bu Koreya davlati bo'lsin, boshqa davlat bo'lsin, tili bilmaydi, harflarni bilmaydi, yo'llari bilmaydi. Sizlardan bir qattiq iltimos qilib qolardim. Ikki og'iz shirin duolaringizni qilib kommentariyaga yozsanglar, ana marhamat, bemalol. Lekin ayrim qo'shtirnoq ichidagi erkaklar ham, ayollar ham bilmadim, men inson qiyofasidagi insonni bilmadim. Har bir inson kommentariyaga negativ yozishdan oldin ignani o'ziga sanchib ko'rsin. Og'rimasa boshqa insonga sanchsin. Hozir yashayapmiz, yoshimiz nechida farqi yo'q. Yana buyog'iga yashaymiz. Har bitta tilingizda mana chiqayotgan so'zni 5 sekund sortirovka qiling, keyin gapiring. O'zingizga bo'lmasa farzandingizga bo'lmasa nevarangizga, yetti zurriyotingizga ta'sir qiladi. Sizda har bitta gapirayotgan gaplaringiz, qiliqlaringiz. O'shaning uchun ozgina o'ylab yozinglar kommentariyani. Bugundan keyin menga ham ko'p hitlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bemalol kim men to'g'rimda qanaqadir yozmoqchi bo'lgan so'zlarini yozmasdan, boshqa qilmasdan har bittasi o'ziga qarshi ishlashi mumkin. Qonun orqali men talab qilaman. Marta bo'lsa shundoq kelib yuzimga, ko'zimga gapirsin. Men oxirgacha Ferda xolam oldida bo'laman, uzog'ini yaqin qilib, tarjimonligimni qilib, oxirgacha qo'limdan kelguncha yordam beraman. To'g'ri, rahmat. Shunchalik yonimda turib harakat qilyapsizlar. Yana qancha insonlar bor, hozir bitta oldimizda emas, lekin harakat qilib berishyapti. Oson bo'lmadi. Qizimni oldida yashagan uyiga borish, ko'rish, joylarni juda ham qiyin bo'ldi bu. Lekin men bu yerda kuchli bo'lishim kerak. Mayli, hamma har xil yozadi, negativlar bo'ladi. Men hamma gap so'zga tayyorman, chunki farzandi uchun men qizimni oqlab berishim kerak. Qizim unaqa qiz bo'lmaganligi, o'zini osmaganligini men yaxshi bilaman. Qizim yashashni juda ham yaxshi ko'rgan. Bu yerda juda ko'p yopiq narsalar turibdi. O'sha narsalarni izlash bilan olib hozir. O'ylaymanki, adolat qaror topadi. O'ziga kelishimman, faqat shuning uchun kelganman. Qizimni yuzini oqlash uchun kelganman. Shuning uchun kuchli bo'lib turishim kerak deb, haqiqatan ham juda kuchli bo'lishim kerak. Juda katta kuch kerak menga buning uchun. Yana oldimda meni telefon orqali ham, SMSlar orqali ham duo qilib turganlaring uchun hammalaringga rahmat aytaman. Nima desam, men bu yerda ko'p narsa ko'rdik. Hozir borganimizda ko'zimiz bilan ko'rdik ko'p narsalarni. Men juda ham hayratlandim. Men Koreya Respublikasi juda ham rivojlangan mamlakat, davlat ekanligini bilaman. Bilganim uchun bu yerda qanaqadir bir narsa borligini sezib turibman. Chunki juda ham ko'p dalil isbotlar, juda ham ko'p narsalarni ko'rib kelyapmiz hozir. Bularni kuzatib borsalaring, keyinchalik advokatlarimiz orqali buni hammasini talab qilib olamiz. Xudo xolasa to'g'ri yo'lda ketyapmiz deb o'ylaymiz. Agar men bu yo'l to'g'ri demaganimda men Koreyaga kelmagan bo'lardim. Qolgan hamma masalani biz advokatlar orqali yetkazib turamiz sizlarga. Hammalaring duoda bo'lib turishlaringni so'raymiz. Yana nima desam bo'ladi bu yerda? To'g'risi, og'ir narsa, juda og'ir sinovlardan o'tyapman. O'ylaymanki, men buni hammasi sizlarning xalqimning duosi bilan, oldimdagi kuchli insonlarning duosi bilan albatta adolatni topamiz deb o'ylayman. Rahmat hammalarga. Yana bir bor ko'ngli kir insonlar ozgina farosatni ishlatib, inson miyasi bilan o'ylab kommentariyaga yozuv yozamiz. Kecha yaqinda mehmonxonaga kelib ozgina video qo'yganini ko'rdim. Tagiga kirsam kommentariyaga, nimaga qaysi vijdoninglar bilan shunaqa yozishga qo'linglar borda, shunaqa ko'nglinglar borda. Mayli, bir nima gapirsam. Men videolarimni qo'yib borayotganim maqsadi, men uni ataylabdan qizimga tashab turaman, faqat qizimga emas, jiyanimga, sinimga, hammasiga tashab turganimni maqsad bu strafovka. Qayerda yurganimni ko'rib turishlarini xohlayman. Men chunki bu yerdagi ayrim insonlarga ishonmaganim uchun bu videolarni tashayapman. Gap uni internetga chiqib ketishida yoki aylanishida deb tashayotganimiz yo'q bu narsalarni. Meni strafovkam uchun, o'zbekchasiga nima deyiladi bu narsa? O'sha strafovkam uchun tashlayotgan narsa bu videoda, to'g'ri tushuninglar. Qaranglar. Bir ona farzandidan ayrildi.
judolikka keldi. Qanaqasiga ona, qanaqa bo'ladi? Sizlarning xayolingizda, sizlarning dunyo qarashingizda qanaqa bo'ladi? Men bilmadim, ona kerak bo'lsa olovga, kerak bo'lsa suvga o'zini ota oladi. Hozir xolamizga nima qilsa ham nimaga mumkin bolasini uchun kurashyapti. Nimaga sizlar shunaqa xunuk kommentariyalar yozasizlar? Kelsangiz boshida kelsangiz bo'lar edi. Yana nima desam, kelar ekansiz-ku baribir sayohatga kelibdilarmi? Yana ozgina vaqt o'tgandan keyin kunboy ishga, albaga chiqadilar, ko'rib qolsak ajab emas. Voy inson, seni ham qaysi onang bordir, a? Seni ham ona dunyoga keltirgan-u. Ertaga sen dada bo'lmaysanmi? Sen ona bo'lmaysanmi? Sen farzanding bo'lmaydimi? Farzandingning bolasi bo'lmaydimi? Kelajagingdan bugungi kuning bilan yashama, ertangi kuningni ham ozgina o'ylab qo'y. Mana bu vijdoning sal halollab keyin yoz. Shunda to'g'ri bo'ladi. Bir nima qilishdan oldin, bir nima gapirishdan oldin ignani o'zingizga sanchinglar. Og'rimasa keyin ana birovga sanchinglar. Sizlarda iltimos qilib so'rab qolaman. Ikki og'iz duo qilib qo'yinglar, omad tilab qo'yinglar. Agar shu so'z sizlarni qo'lingizdan kelmasa, qo'linglar bilan yoza olmasanglar, zararinglar ham tegmasin. Bir insonga yordaminglar, foydali tegmasa, zararinglar ham tegmasin. Xo'p, ilishni mani qanaqadir yoz g'iybat qilib, qanaqadir negativ gapirmoqchi bo'lgan insonlar oldimga kelinglar. Yuzimga, shundoq yuzimni ko'rib, ko'zimga ko'rib gapiringlar. Xo'p? Har bitta yozgan so'zingizlar sizlarni o'ylab gapiryapman. O'zingizga qarshi ishlab qoladi. Men o'rtadagi xolis inson bo'lib, insoniylik qilyapman xolos. Rahmat. Nozima ketdi, dunyojim anora yig'laydi. Ovozi ingichka. Bir marta qayt deb pichirlaydi, lekin javob yo'q. Faqat shamol chinqirar. Bir chet yurtga ketgan qiz, chamadonida orzular, telefonida ona yeri, rasmida kulgan tonglar. Nozima uchib ketdi, qaytmadi yurtga. Begona ko'chalarda qoldi yolg'iz, yolg'iz. Qayerda kim eshitadi dodimiz, ismini duoda aytib yig'laydi yurtimiz. Soat to'xtab qolgandek, xabarlarda sovuq satr, baxtsiz hodisa deyishar, ko'zlarida esa qat'iy qatar.